Ket yani. Video kedi yaptı mı konuyu kocam? Kedi yaptı. Niye beytini sal kamerayı buraya ataşın kedi yaptı. Ha kedi yaptı koca kamer kim? Koca kamer VIP o. Koca kamer assalamu aleyküm. Koca kamer kim VIP o. Güçlü öyle kurup girmeli Amerika'da ile katta bu diye yaptı. Bana akele kuşlar. Kanarikaya bularım. Kanarikaya bularım. Kanarikaya bana akele şıkoz bu sene etken cöylenge çıkaramız. Beyim ola karabka kapas bak. Kapasları tayıyor. Şunu alıp sol çıkıyor orası ile bana. Bozorda hani hamma yo'q bor qushlarniki dishlari solodiyoni don dishi suv dishi kesalarichi qapaslarni solib o'zlarini dollargacha berib yangi o'rgatib turgan bo'lsa hamma yo'qlargacha qilib berib faqat pul bilan kesal ham bo'ldi hamma yo'qi bor mana qapaslari ham bor mana bo'ldi bo'ldi olamiz hozir olamiz mana akalar qizillari ham bor shunda kelasizlar quruq qapasga solib dondish suv dishlargacha qo'yib beramiz akalar rahmat sog' bo'linglar qush bozorimizdagilarga rahmat boqqanlarga rahmat gap yo'q omadlar ham bersin mana akalar gap so'z yo'q shunday qushlarni mani muxlislar ham ko'ryapti men o'zim ko'rgan qushlarni bular ham ko'ringlar gap bo'lishi mumkin emas ana kanarekalar mana kanarekalar mana kanarekalarni ko'ringlar yosh yosh kanarekalar mana shular mana yosh yosh kanarekalar mana ash kanareka bozori mana kanareka bozori ko'rib mazza qilinglar mabodo agar rossiyada amerikada germaniyada turkiya qozog'iston qirg'izistonda turgan bo'lsanglar mana qush bozorida o'rtoqlaring akalaring bo'lsa salom aytib qo'yaverasizlar kanareka bozorimiz mana shu gap bo'lishi mumkin emas mana kanarekalarni ko'ringlar tomosha qilinglar atyapmanu pul bilan kelasizlar kanareka papuga karello atka qushlaringni olib indamay ketaverasizlar dondishi suv dishi hammasi mana joy joyida mana ko'ringlar hammasi bir biridan chiroyli sayrayapti qaysinisi yoqsa quloqlaringga o'tirib qolsa atasizlar shunday atgan joylarga chiqaveramiz mana mana shu kanareka bozorimiz mana aka xonimlarni mana qayerda bo'lsalar qaysi shaharda bo'lsalar hamma aka ukalar ko'rsin bir birlarini gap yo'q salom aytib qo'yaverasizlar gap so'z yo'q youtubeda ko'rishguncha hammalaringiz sog' bo'linglar omadlar ham bersin sog' bo'linglar va assalomu alaykum hozir ko'rishamiz hozir ko'rishamiz hozir ko'rishamiz koreyadan chaqiryapti keling aka mani deb assalomu alaykum akalar yaxshimisizlar assalomu alaykum videolar balla koreyada turib rustam aka degin kaptar o'z akansiz keling baqa deyapti syomkasi bor qo'yib bersangiz qo'yib beraman mana akalar kanareka qushlar mabodo agar ishqiboz bo'lsanglar ana bu yerda sayrayapti mana qayerdadir sayrayapti eshitdinglar ana una qara sayrashini ana una qara sayrashini ye mana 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 akam o'zlarini ham akam ishqiboz edilar kaptarga mana kanarekaga o'tyaptilar omadingizga bersin sog' bo'ling sizga umringiz uzoq bo'lsin hamma vaqt qush bozorida gullatib yurasiz gap so'z yo'q o'chirib turgan yo'q o'chirolmayman qanaqa